Odamlarning travmatik qurolga ega bo'lish istagi birinchi navbatda o'zini himoya qilishga qaratilgan. Ammo bir qator holatlarda bizning vatandoshlarimiz buni bilmasdan uni qo'lga kiritish yo'llarini izlash bilan qonunni buzadilar. Zero bunday quroldan otilgan o'q nafaqat insonga, balki butun tirik mavjudotlarga zarar yetkazishi mumkin. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati 20-yalpi majlisida qurol va uning o'q-dorilari muomalasi bilan bog'liq munosabatlarni tartibga solish to'g'risidagi qonunni ma'qulladi. Ammo keling, mutaxassisga murojaat qilaylik. O'zbekiston Respublikasining qurol to'g'risidagi qonunida keltirib o'tilgandek, quroldan foydalanish, qurol tushunchasi, qurolning turlari to'g'risida ma'lumotlar berilgan. Demak, gazli qurol tushunchasi bu ko'zga shikast yetkazish, ya'ni gazsimon moddalar natijasida insonni ma'lum bir vaqtga o'z holatidan chiqarish. Ya'ni gaz hisobiga pnevmatik qurollarimiz bu suyultirilgan, qotirilgan yoki bo'lmasa siqilgan gazning kuchiga ko'ra masofadan turib nishonni mo'ljalga olish va unga shikast yetkazish. Travmatik qurollarimiz bu o'zining ichida o'sha patronning qismida porox va portlovchi zaryad borligi sababli nishonni masofadan turib ko'zlaganda yetarlicha energiya hosil bo'ladi va mo'ljaldagi nishonni nishonga shikast yetkaza oladi. Pnevmatik qurollarimiz ma'lum bir masofadan so'ng o'z kuchini yo'qotadi va nishonga yetarlicha zarba bera olmaydi. Shu bilan farqlanadi. Travmatik qurol bilan jangovar qurolning farqi shundaki, travmatik qurol va jangovar qurollar o'qotar qurol hisoblangani bilan ularni ma'lum bir miqdorda farqlash xususiyatlari bor. Ya'ni hozirda texnika rivojlangani bilan qurollarimizni tuzilishi jihatidan farqlay olmasak-da, ularning ichki tuzilishida bir qancha farqlanishlar bor. Ya'ni jangovar qurolimizda qurolda to'laqonli patron ishlatilishi, ya'ni o'q, gilza, porox va energiya beruvchi elementlarni tashkil topgan to'liq patron ishlatilsa, travmatik qurolimizda porox va gilza yondiruvchi elementdan tashqari rezina o'q ishlatiladi. Biroq travmatik qurolda ham, jangovar qurolda ham porox ishlatilganligi sababli ularni barchasini o'qotar qurollar turkumiga kiritishimiz mumkin. Va qonunda belgilangandek o'qotar qurollar uchun javobgarlik bor. Ko'pchilik fuqarolarimizda shunaqangi o'ylov borki, travmatik qurol bu xavfsiz qurol hisoblanadi va u inson hayotiga hech qanaqangi zarar yetkazmaydi deb o'ylashadi. Biroq amaliyotda yuzaga kelgan holatlarga ko'ra travmatik qurolga ko'proq fuqarolarimiz o'sha masofa qanchalik yaqin bo'lgan sari fuqarolarimizga shunchalik og'ir shikastlar yetkazib kelinmoqda travmatik qurol natijasida. Chunki travmatik qurolda ham porox bor va u porox uloqtirilayotgan elementni yetarlicha kuch olib bera oladi va yaqin masofadan fuqaroga yetarli darajada shikast yetkazadi va aksariyat hollarda o'lim holatiga ham olib kelishi mumkin. Shuni aytib o'tish joizki, O'zbekiston Respublikasining amaldagi qonunchiligiga ko'ra, qurollarni saqlash va foydalanish talablarini buzgan fuqarolar jinoiy javobgarlikka tortiladi. Batafsil Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov boshqarmasi katta tergovchisi kapitan Farruh Jumaboyev so'zlab beradi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 248-moddasida qurol, o'q-dorilar, portlovchi moddalar yoki portlash qurilmalariga qonunga xilof ravishda egalik qilish uchun jinoiy javobgarlik nazarda tutilgan bo'lib, bunda tegishli ruxsatnomasiz o'qotar qurol, shuningdek o'q-dorilar, portlovchi moddalar yoki portlatish qurilmalari tayyorlash, olish, olib yurish, saqlash, olib o'tish yoki jo'natish kabi harakatlarni sodir etganligi uchun quyidagi javobgarlik belgilangan. Bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravarigacha miqdorda jarima yoki 2 yildan 5 yilgacha ozodlikdan cheklash yoxud 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilangan. Agarda yuqoridagi harakatlar takroran yoki xavfli retsidivist tomonidan sodir etilgan bo'lsa, bunda jazo muddati 5 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan belgilanadi. O'qotar qurolni, o'q-dorilarni, portlovchi moddalarni yoki portlatish qurilmalarini o'tkazish uchun 10 yildan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi nazarda tutilgan. Shuningdek, ushbu moddada nazarda tutilgan buyumlarni o'z ixtiyori bilan topshirgan shaxs javobgarlikdan ozod qilinishi qonun bilan belgilab qo'yilgan.
Shu sababli fuqarolarimizdan qonun talablariga so'zsiz amal qilishlarini so'rab qolamiz.